Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun bojalar guruhi a'zosi Jahongir Fozuljonov o'zining tavallud ayyomini nishonlamoqda. Shu fursatdan foydalanib Jahongir Fozuljonov biografiyasiga to'xtalib o'tmoqchimiz. To'liq ismi sharifi Fozuljonov Jahongir G'ayratovich. Tug'ilgan joyi va vaqti Toshkent shahri 1978-yil 4-mart. Vazni 54 kg, bo'yi 172 cm, millati o'zbek. Xarakteri hayotda jiddiy inson, ba'zida esa quvnoq. Oilaviy sharoiti uylangan, 5 bolaning otasi. Yoshligidagi xato uchun eng og'ir jazo burchakka turg'azib stol ko'tartirishgan. Sevimli aktyor va aktrisasi Murod Rajabov va Dilbar Ikromova. Sevimli xonandasi Ozodbek Nazarbekov va Tohir Sodiqov. Sevimli filmi Mahallada duv-duv gap va To'ylar muborak. Sevimli qo'shig'i Ozodbek Nazarbekovning Bevafo taronasi. Sevimli taomi palov. Sevimli ichimligi Red Bull. Sevimli sport turi suzish. Agar xonanda bo'lmaganida oshpaz bo'lardi, chunki aslida oshpazlik kollejini bitirgan. Armoni sir bo'lib qolishini xohlaydi. Jahongir Fozuljonov bugun o'zining 40 yoshini qarshi oldi. Shu munosabat bilan Jahongir Fozuljonovga uzoq umr, baxt, saodat, oilaviy tinchlik va xotirjamlik tilab qolamiz. Ijoddan hech qachon charchamang. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.